Marg'ilon, Farg'onaliklar, assalomu alaykum. Qayerdan topasizlar shunaqa yaxshi odamlarni? Travelis bor-ku, o'zi qimmat sotmaysiz-da. Yana shundan ajratib, mana shunaqa yetimi bor, uy yo'liga baraka topiy aka ehson qilasiz. Ya'ni yordam qilasiz, ya'ni dalolat qilasiz. Albatta. O'zi ma'lum bir miqdorda pul qo'yamiz, o'shandan ham lekin shu miskinlarga, g'arib yetimlarga o'sha o'zlari umraga ketyaptilar, Allohning baytiga. O'zlari bilmagan holatlarda ehson qilib ketyaptilar. Qarang, hali ko'ngillari xotirjam ketsa bo'ladi. Qarang. Mana shunaqa o'zi hamma biznesmenlar singari indamay qilsak ham bo'ladi o'zi. Shunaqa qilgimiz keladi bizani ham yaxshiliklarni, lekin nima unaqa ko'rsatib qoladi aka? Bunda ham dalolat bor-da. Shunaqa dalolat savobini ham u bilgan biladi aka. Mana Ishak travel xudo xolasa. shunaqa hoji aka, mabodoga xizmat. ha, travel bo'yicha o'zlariga aloqa chiqarasizlar. Mamnunliklar shu hamma taniydi Ishak travelni. Ham shunaqa ham bilet olishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak. Yaxshiliklar hissingizni qo'shasiz. Marg'ilon saxovatini o'zlari polni bosh bo'lib, xullas основательlar. Aka baraka toping. Sizga odamlar yana bir 3-4 ta 5-10 ta bo'lsa bor-ku, har bir viloyatda agar ikkitadan bo'lsa hech bo'lmasa, ijoning bironta nochor yetim oilalar qolmaydi. Inshaalloh. Joninglar sog' bo'lsa.